Ayollik, onalik e'tiborimni, kasbdagi muvaffaqiyatlarimni hech qachon vatandan ayirib tasavvur qilib boqmadim. Chunki dunyo dard alamlariga, dil bayonlarga quloq solib ko'rdim. Vatansiz deydigan, vatani bani, baxti ba, taxti ba deb. Musafir deydigan, vatan topsi hammadan aziz deb. Sanatkor deydigan, vatan sahnasi mening sharpim deb. Olim, fozillar aytadigan, vatan u eng katta hadiya deb. Men deymanki, vatan u pasiban. Vatan u qo'rg'on. Men ana shu qo'rg'on ichida e'tibor qo'g'dalgan jonman. Shunga vatanni bebaho deb ta'riflayman. Vatanni deb jon tasadduq qilgan, qon to'kkanlarni botur deyman. Vatan g'amini yeganlarni g'amxonam deyman. Vatan uchun xizmatda bo'lganlarni parvonalar deyman. Vatanim, gar mehring uchun parvonang bo'lolmasam, ham sen uchun tayyor turadigan farzandlarni yetishtirib chiqolmasam, meni chin ayol, layoqatli ona demagin.